Kerim, o'ynay kirmadingiz xonaga, yuring. Kim bu? Voy. Bumi? Mana yana o'sha o'ynashing telefon qilyapti. Bu adashdingiz. Bu hech kim emas. Kimdir adashib yozib yuborgan. Nimaga o'chirib yubording? O'chirib yubordim. Sababi nima qiladi begonalarni SMS telefonimda? A? Man sendan so'rayapman, kim bu? Iltimos, hurmatli Erjonim. Sal o'zingizni bosib oling, xo'pmi? A, yo'q, sal o'zingni bosib olgin. Ha. Yoqmadimi? A? Oldin erlik vazifani bajarib qo'y, erlik qilgin, keyin rashk qilasan, keyin yarashaveradi. Ey! Nima u? Ovozingni pasaytirma. Nima bo'ladi? Pasaytirma. Nima bo'ladi pasaytirmasam? Bo'lishini ko'rging kelyaptimi? Nima bo'ladi? Agar chertga mashina, uy hammasi nomimda. Qamoqda chertaman. Avloding bilan qamoqda mazza qilib chiriysanlar. Bilasan qanaqaligimni? Bilasan? Bilaman. Voy voy, nima bo'ldi bolam, nima bo'ldi? O'zing bos, tinchlikmi, nima bo'ldi o'zi? Nima baqir chaqir? Butun ko'chaga eshitilyapti. Telefoniga qaysidir o'ynashidan xabar kelibdi. Telefonimga, qani telefonimda qanaqadir o'ynash? Mana SMS top toza-ku. Qani SMS? Qani isbot? Qani dalil? Hech narsa yo'q. Namuncha baqirasiz, sekinroq gapiring. Ey, bo'ldi, ye. Siz ham eshitganmiz istoriyangizni nechtasi bilan gullatib, yashnatib yurgan. To'xtang. G'irt shallaqa butun mahallada списка si bor o'ynashlaringizni. Manda ham bor. Ha, shallaqaligingizni ham hamma bilgan. O'zi sizlarga. Ay! Ay! Kim? Onam kim? Oning shallaqa. Bolam, to'xta, bolam. Bolam, Suyuq oyoqlar. to'xta. Bolam, qo'y, qo'y, bolam. Baqir!